O'zbekiston bunyodkorlari. Sohibqiron Amir Temur bunyod etgan saltanat Sharq me'morchiligining eng yuksak namunalarini yaratdi. Uning davrida shaharsozlik, bog'-rog'lar, masjid va inshootlar yurtimiz qiyofasiga aylanib, bunyodkorlik ruhi avlodlarga meros bo'ldi. Oradan asrlar o'tdi. 20-asrning ikkinchi yarmida bu an'ana yangi mazmun bilan boyidi. Sharof Rashidov rahbarligi davrida Toshkent seli minorasi, metro, xalqlar do'stligi saroyi kabi ulkan bunyodkorlik loyihalari poytaxt va mamlakat qiyofasini yangilab, me'moriy uyg'onishning zamonaviy bosqichini boshlab berdi. Ana shu yillarda respublikada sanoat va infratuzilmani rivojlantirishga qaratilgan qator strategik obyektlar barpo etildi. Bu ishlar mamlakat iqtisodiy salohiyatini mustahkamlash bilan birga keyingi taraqqiyot bosqichlari uchun mustahkam poydevor yaratdi. 1991-yil O'zbekiston tarixida hal qiluvchi burilish yasadi. Mamlakat davlat mustaqilligini qo'lga kiritdi. Mustaqil O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimov rahbarligida Asaka shahridagi avtomobil zavodi, Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston milliy kutubxonasi, O'zbekiston xalqaro forumlar saroyi, bunyodkor stadioni singari qator yirik ma'muriy binolar, madaniyat va sport inshootlari, yo'llar va ko'priklar barpo etildi. Biz keng ko'lamli demokratik o'zgarishlar, jumladan ta'lim islohotlari orqali O'zbekistondagi yangi uyg'onish davri, ya'ni 3-renessans poydevorini yaratishni o'zimizga asosiy maqsad qilib belgiladi. Bugun esa yurtimizda bunyodkorlikning mutlaqo yangi falsafasi shakllanmoqda. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev ilgari surgan yangi O'zbekiston, yangi renessans g'oyasi keng ko'lamli islohotlar, aholiga qulay uy-joy va shaharlar bilan amalda namoyon bo'lmoqda. 2017-yildan beri mamlakatimizda qurilish jarayonlari misli ko'rilmagan sur'atda ketmoqda. Yangi turar joy massivlari, yirik majmualar, zamonaviy aeroportlar, sport shaharlari, ilm-fan va madaniyat markazlari qad ko'tarmoqda. Shu o'rinda ayrim muhim raqamlarga e'tibor qaratamiz. 2016-yilda qurilish ishlari hajmi 30 trillion so'mni tashkil etgan bo'lsa, 2025-yilga kelib mazkur ko'rsatkich qariyb 250 trillion so'mga yetdi. Foydalanishga topshirilgan bino inshootlarning umumiy maydoni 2016-yilda 17 million 800 ming kvadrat metrni tashkil etgan bo'lsa, so'nggi 9 yilda 210 million kvadrat metrli turar joy va noturar joy obyektlari foydalanishga topshirildi. Birgina 2016-yilda 15 mingta xonadon foydalanishga topshirilgan bo'lsa, 2025-yilda esa ushbu ko'rsatkich 135 mingta xonadonga yetkazildi. Soha boshqaruvi ham tubdan o'zgardi. Shaffof qurilish tizimi, raqamli boshqaruv yechimlari, elektron xizmatlar qurilish jarayonlarini tez, ochiq va tejamkor qildi. Jumladan tizim orqali qurilish obyekti bo'yicha dastlabki loyiha oldi hujjatlarini olishdan boshlab, qurilish ishlari yakunlanib, obyekt foydalanishga topshirilgunga qadar bo'lgan barcha bosqichlar elektron tarzda qayd etilmoqda. Nazorat ta'minlanyapti. Eng muhim natija bu inson omilisiz amalga oshiriladigan tender va elektron reyting mexanizmlari bo'ldi. Mazkur jarayonlarda ochiqlik va shaffoflik to'liq ta'minlandi. Bugun yangi renessansning amaliy ifodasi sifatida eng yirik va strategik loyihalardan biri yangi Toshkent qurilishi boshlangan. Bu loyiha nafaqat poytaxtning geografik jihatdan kengayishi, balki yangi urbanistik tamoyillar, yashil standartlar, zamonaviy me'morchilik va xalqaro standartlarga mos infratuzilmaning joriy etilishi bilan ajralib turadi.
Yurtimizning bugungi bunyodkorlik sur'ati, yangi loyihalarning ko'lami va ularning falsafasi aynan prezidentimiz tomonidan belgilangan taraqqiyot konsepsiyasiga uyg'un holda izchil davom etmoqda.